Hammaga salom obunachilar. Mana Mana video o'chib qoldi, shuncha montaj qilib video qo'ydim. O'chib qoldim. Montaj qildik. Montaj qildikda shunday. Videoni bilmasdan o'chirib oldikda, qo'limiz tegib ketdi. Yo, obunachilar, meniki juda ham katta bo'lyapti. Kichkinagina quti korobchaga o'xshab. Eshik qani, eshik? Teshikdan ko'rsanmi? Eshikda hozir quramiz, obunachilar. Agar shu videoda Zeker Minecraft, agar shu videoda 1000 ta like yig'sa, keyingi 1000 ta like yig'a olmaysan lekin. Keyingi videoda Vix Minecraft. Vix Minecraft bilan uy qurar jang o'ynaymiz. Agar o'shanda men yutsam, keyin boshqa Sizlar 1 millionta obunachi. 1 millionta obunachi agar mana shu Anim 9 ga yig'ib bersanglar, men sizlardan faxrlanaman. Keyingi videoda Herobrine bilan Faxrlanasan gapmi? Herobrine bilan o'ynashimiz ham mumkin. Herobrine qayerdan topasan? Topamiz, obunachilar. Obunalar uchun, obunachilar obunachilar- Sizlar uchun-da endi. Sizlar uchun Sizlar uchun topishamiz. shuncha mehnat qilyapmiz. Ekstremal bekinmachoq bo'ladi. Qanday? Keyingi videoda ekstremal bekinmachoq bo'ladi. Agar O'rmonda. O'rmonga bo'ladi, ha, o'rmonga. Agar topolsa, Kim agar oxirgi bo'lib topilsa, Minecraft mana bundan cheksiz olishi mumkin, xohlagan payti. Ha, obunachilar yaxshi. Ko'zlab cheksiz olishi mumkin. Obunachilar qandaysizlar, yaxshimisizlar? Anim 9 kanali yaqinda ochilmagan, ko'p yil bo'lib ketdi. Nima gapirmayapsan o'zing? Kanal degan. Obunachilar, kanalda hozircha 40 tagina obunachi yig'ildi. Ana shu videoda Maniki 200 dan o'tgandi lekin kanalni. Lekin O'chib ketgan. Vix Minecraft'ta obunachisi 215 15 ta. ta ekan. 221 ta edi men qaragan paytim yoki 25 ta. 221 edi. Ha. O'sha keyin qaytib video qo'ya olmayman. Men kanalim o'chdi, endi yangi kanal ochdim. Endi bu Yangi kanal ochdi, sinfida. Vix Minecraft ham yangi kanal och ekan. Snapper Playerga yozsanglar chiqmaydi. Ekranga montaj qilib chiqib olasan, shundan ham chiqib olish bilasan. Ha. Mana Ekranga ekranglar chiqdi, ana shuni yozsanglar chiqadi mana kanal. Ana shuni yozsanglar chiqadi. Mana oltin blogi, sinda mana oltin blogi. Ibi bu yoqqa qolib ketibdi-ki. Obunachilar Oltin tilla to'siqqa o'xshab qo'ygan. Oltinimiz tushib ketibdi pastga. Oltin tillar. Ey, eshik yo'q-ku buni, teshigidan kirmoqchi Hozir bo'lsan. Eshigini qilamiz. Ana u. O'zbekiston bayroqqa. Vix Minecraft hozir eshigigacha qilamiz, чётко qilamiz. Zekkerdan oshamiz uyni zo'ri qilib. Zekkerdan o'tolmaysan lekin. Zekkerdan o'taman. Men uchun O'zbekiston bayrog'ini qo'ygan oldiga, ust tepasiga. Bayroqday qilib. Men o'zbekistonlikman de. Men o'zbekistonlikman. Endi bitta qur O'zbekiston bayrog'ini ancha qo'ymaganmiz. Uyingni tomiga qo'yib qo'yasan. Hozir uyimni tomiga qulaman, quraman Zekker Minecraft. Tomini nimadan qilmoqchisan? Tomini Ha, tilla blokdan qilsang, lekin qilolmaysan ustiga ish balo. Sen o'zi bo'lasan, lekin men hali bo'lganim yo'q. Qani bitta? Ha, Zekker Minecraft hali ish ko'p ekan. Obunachilar. Sen juda ham tez qo'yapsan. Yordamlashib olmayman mana buni ham. Yo'q, kerak emas. Zikr Minecraft senga yordam kelmaymi? Yo'q. Nima qilish Keyin kerak? o'zim. To'xta, senga bitta yaxshilik qilib qo'yaylik. Senga наказание edi bu. Qiyinlikmi? Ha, наказание bergandim, hech kim bilmay qolgandi. Ana наказание sini ochdim, endi senga наказание beramiz. To'xta, endi videoni pauza qil. Obunachilar endi наказание. Ana наказание si tayyor mana. Endi bu qiynalmasdan osongina blok qo'yayotganda uni наказание si ochildi, endi bu esa наказание li bo'lib qoldi. Endi qo'shing asta sekinlashadi. Yo'q, baribir chidayapsan lekin. Tezlikni qaranglar. Obunachilar, dahshat tez bo'l ekan. Sizlar ham shu Usulini bilib olding. shu uslubni bilib olinglar. Ey, necha bo'ldi bu video? Hatto men aytib beraman, men usta sifatida 4 minut 32 sekund. Ha, kam bo'lmaydi hali. Endi men xonasini ham qurish kerak. Men ham har bir xonasini ham quryapman xonasigacha hali. Mana bu yoqqa bo'ladi, keyin. Ustini qaranglar buni. To'xta, senga bitta narsa qilib beraman. Ustini to'xta. Kechasi bo'ldi. Seni kunduzi qilib beraman. Mana fokuschiman, qaranglar obunachilar. Mana bunday kiramiz, pastga tushamiz. Endi mana buni olamiz va ichamiz. Kunduzi bo'ladi. Obunachilar, uyimizni qurishni davom ettiramiz. Bu bitta uy deb o'ylayapsizlar, lekin adashasizlar. Bitta uy emas bu. Qanday ikkita? Bittami? Ikkitami bu? Ikkita uy emas. Men buni hozir chiroylikkina qilib bu yerdan bu yoqqa o'tadi. Maktab qo'yapsan, maktabga o'xshab ketdi lekin. Kim maktabni yaxshi ko'rsa bitta like qo'ysin. Uyni yaxshi ko'rsa obuna bo'lsin ko'proq. Uyda yotishdi mazza qilib. Maktabda Mana shu anim 9 ga 1000 ta obunachi yig'sa, keyingi videoda Vix Minecraft Vix Minecraft bilan o'ynayman. Agar Vixni ham yutsam, Obunachilar, narsani davom ettiramiz. Men o'zim Men ketdim, qo'yaniga o'zinglar qilasizlar. Obunachilarni to'g'rilab qo'yamiz. Video qo'shganmisan? Video qo'shilgan Zeker Minecraft. Qo'shilganmi? Qo'shilgan bo'lsa, молодец. Yo, o'zi men nima quryapman o'zi? Senikidan baland bo'lib ketdi mening Zeker Minecraft. Mayli, sening baland baland bo'lib ketaversin-da. Meniki lekin uncha yaxshi chiqmayapti desam ishonasan. Bu yerdan yo'q qo'yaylik. Katta katta xonalar bo'ladi. Shunga albatta obunachilar like bosinglar. Anim 9 kanalida. Bu kanalda 100 ta obunachi yig'ilishiga ozgina qolgan, to'g'rimi? To'g'ri, Zeker Minecraft, iltimos sizlardan shu videoga 1000 ta like yig'sa, bu safar Undan ham davlat. Vix Minecraft bilan o'ynaymiz bu safar. Чёткий uylar quramiz. Xohlasalaring eng zo'r videoni olamiz, lekin ko'p like kerak bu video uchun. Men ham videoga qo'shildim. Qanday? Eshikni ochdingmi? Men ko'rmaganimga ancha bo'ldi. Nima endi qanaqa blok qo'yapsan? Redstone'mi? Mana eshikni qurdim. E, bo'ldi, endi loyga yotmaysan-ku, bo'lmajmisan? Shuncha uylarni olmosdan qo'yib, yana tagini loydan qilyapti. Eshikni ham tagini almashtir endi. Yaxshimi yomon, obunachilar kommentariyada yozib qo'ying. Sen bizning uyingni ko'rsatasan keyin. Oxirida bizning uyingga baho bersan undan. Dahshatroq. E, gapimni aytib o'ylaman, bitta gapim obunachilar. Keyin bir-birini uyiga 10 balli sistemada baho berasizlar. 0 dan 10 gacha baho berasizlar. Bir-biringlar uyini yaxshilab qarab. Секрет li joylari bo'lsa aytasizlar. Yashirin xonalar bor bu yoqqa deb aytasizlar. Lekin meni uyimda katta bitta anim 9. Anim Ikkita 9. xonasi. Eshikni qaranglar. Yo'q, kvartira qilib tashladi bu. Bu yerda esa Kvartiraga turasanmi? Ya, mana uni uyini ko'rsang sen uxlab olasan. Kimni? Kvartira qurgan. Qani? E, poy oldindan ko'rish yo'q. Ko'rish yo'q ekan. Ichkarini bitta ko'rsang, wow deb olasan. Nechtadir Qarama xonalarni lekin. ko'rib tashlayman. O'lmasang gapirmayapsan. Bizdan videoni pauza qilaylik. Obunachilar, mana hozir biz uy quryapmiz. Oxiriga tanlaysizlar kimni uyi? Anim 9 yo Zeker Minecraft. Keyin o'zinglar 10 ball sistemida bir-biringlarga baho berasizlar. Kommentga yozib ketinglar. Man Yo Anim 9 yo Zeker Minecraft. Qaysi biriniki? Qaysi biriniki zo'r? Man ham agar qo'shilaman agar rozi bo'lsanglar. Mayli, rozi biza. Faqat hozir biza mana shu videoni tugataylik, keyingi videoda sen qo'shilasan. Qo'shilmasligim ham mumkin. Yo, hozir ikkinchi videoga ham qatnashaymi? Yo, hozir yana bir marta uy qurib, Zekerning telefonida. Yo'q. Bo'lmaydi bunaqasi. Lekin video Kvartira. Buni uyini ko'rsang lekin yomon obunachilar kvartira qilib yubordi bu. Ichiga ko'p Videoni pauza qilgin. Necha soatdan наказание ni ochay endi, наказание ni. Obunachilar videoni pauza qildi. Pauza bo'lmayapti lekin. Mana. Mana. Obunachilar ko'rasizlar, mana bunaqa narsaga ketdi. Lekin o'zi gapirmayapti, nimaga? Gapirgin. Obunachilar, mana qaranglar sizlar uchun. Obuna, like, kommentariya, shablon. Obuna bosib ketinglar, obunachilar. Videodan kirdinglar videoga. Endi obuna nima uchun bo'lmaysizlar? Bekorga kirdinglarmi? Kirdinglarmi, obuna bo'ldinglar. Kirib chiqib Majbursizlar. Masalan, 2 bo'lib yuboraman. Chunki biz qiynalib qo'yamiz. Shunday. Kiringlar, like va obuna bosinglar. Nimaga kirdinglar? Sizlar bo'lmasam kirmanglar, bo'lmasam. Ko'rsalar kiringlar, oxirigacha kirib like va obunani bosib ketinglar. Obunachilar Sizlar kirdinglarmi, endi majbursizlar. shunday majbur bo'ldilar. O'lasizlar, sizlarni uyga qotil yo'llaymiz. Yo, sizlarni uylarga, tushinglarga negr kirsin. Nepnega qop-qora. To'xta, men senga Obunachilar maxluq. To'xta, to'xta, to'xta. Men senga bitta narsa ko'rsataman. Oppa, oppa, oppa. Oppa, bo'ldi, ketdi уже. Yo'q, qop-qora emas qoldi. Ko'rdingmi, fokuschiman. O, obunachilar. X Minecraft. Vix Minecraftga rahmat. Menga shuncha narsalar, modlar o'rgatdi. Mod qanaqa? Mening uyim bitta, obunachilar. Maxluqlardan tozalandi. Sen bersan men sen bilan o'xshayman. Pauza qil, unda kutib zerikib ketasan bo'lsa. Sog' bo'laysizlar. To'xta.